Alo. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alo. Alo. Kim u menga telefon qilgan ekan janga? Tushunmadim. Kim? Kim deysiz? E, O'shboymisan? Nima? Kimsan emasam? Kim kerak sizga? Janga mana shu nomerda menga telefon bo'ldi hozir. Yo'q, adashyapsiz. Ha, men endi tarat qilib yotgandim. Qo'taqa telefon qilasan, bu bilmasang bu nomerga. Sen uni olmay so'kinayapsan. Kamdan kim Ko'tingga deysiz? Qo'taqa, men endi tarat olay turdim, mana endi tarat qilaman deb yotgandim. E, sikkanim bor man, tushundingmi? Qo'taqa telefon qilasan bu nomerni bilmasang. Kimsan o'zi? E, og'zingga sikkayman, telefon olganim yo'q deyapman senga. Acha? E, unayini olma. Sen shu gapingni men 2 soatdan beri mana o'zim televizor ko'rib, hozir kampirni sikib, endi tarat qilib chiqayin deb keldim. Nima qilayman? Yo'q, sen qo'taqa menga baqirasanmi? Qo'taqa telefon qilasanmi bu nomerga bilmasang sen? E, kamdan sen telefon qilyapsan, uni olmay chiqaraman sen. Jonga chiqdi-ku mana shu nomerda. Mana shu nomering chiqib keldi, mana ko'takashga kim qayerda nomerlar? Yushelma. So'kinmay gapir, so'kinmay gapir, uni olmay chiqaraman sen kamdan. Sen bilmasang nomerga telefon qilaverma. Voy billah, kamdan telefon qilganim yo'qman. Yo'q, sen xafa bo'lma, bolam. Men hozir aytyapman, endi men tarat qilib yotgandim. Sen menga telefon qilib qo'ymayapsan hozir. Nima gaping bor? Men seni O'rishboyning nevarasimi deyapman sen. Kallangga qutoq bila. Yoshingga sikay. Ha, qo'tag'an qilib chiqqan bo'lsa, bir supuga savol qilishga menga nima uchun telefon qilasan menga? Men kelamadim sana telefonda gaplashgan. Kim bo'lmasin, gamdan. Inani nomiga o'xshasa, nima bitta bundaqa nomer bitta menda bormi qilishga? Qilib yotibdi-ku, har yerda shunaqa nomer bo'lib yotibdi. Eski sen yipamisan, sen nima deyapsan, og'zingga qutoq. Sening oting nima o'zi? Nima kim bu? Sikaman aka, qiziqmi? 70 boy? E, 120 bo'y, nima edi? Gaping bor. Onangni ko'takasiga 70da tug'ilganmisan sen, nima? E, to'kinmay gapir, bobang olmay chiqaraman sen gamdan sho'rva. Qo'taqa telefon qilasanmi bu nomerga? Men endi tarat olib yotgandim. E, telefon qilganim yo'q. Ko'zingga qarab telefon qil, qo'taqa telefon qilasan bu nomerni bilmasang sen. Voy billah. Men Mana senga kelarmidim men 1 soat, 2 soat gaplashib san. E, yibammisan, ha? E, man sen qancha telefon Bugunga qilganim yo'q. qarab, ko'zingga qarab telefon qil-da, bolam. E, ko'tmisan, nima sen? Yo'q, Muhammad.